Sizlar bilan o'sha Foul Play. Hozir sizlar bilan birga hozir qishloqilar bilan maslahatlashib o'tirgandik, shunday issiqda nima qilsak bo'lar ekan deb. Qani, nima qilamiz? Jamol, Bilmasam, akvapark qursakchi? Akvapark qishlog'imizga kichkinalik qiladi-da, qishlog'imiz kichkina bo'lsa o'zi. Kel, Foul Play. Basseyn quraylik, basseyn juda zo'r bo'ladi. Bu fikring yaxshi chiqdi. Yaxshi, buni lekin merdan so'rab ko'rish kerak. Foul Play, biz uchun so'rab ber. Xo'p, mayli, sizlar uchun so'rab berishim mumkin merdan. O'zim qurib beraman. Qani, ketdi. Eshikni ochiq qoldirib ketaman. Havo issiq. Qoq обед. Mana, ko'rishingiz mumkin. Bu issiqda borku, mana ikkinlar borku, yonib ketishim ham mumkin. Juda juda issiq. Merdan oldiga taqillatib kirish kerak. Mer, Ha, nima kerak, Foul Play? Menga hozir basseyn, qishloqlar bilan maslahatlashib basseyn qurmoqchi edik. Bizga yordam bersangiz demoqchi edim. Yana pul so'ramoqchimisan? Yo'q, menga hozir skladdagi narsalar kerak edi. Skladda ko'rib qolgandim. Oq blok, boshqa narsalar. Xo'p, mayli, ishlataverishing mumkin. Kattaroq, juda ko'p chuqur qilma, men suzishni uncha bilmayman. Xo'p, mayli mer, siz uchun o'rtacha ikki blokli qilib qurib beraman. Qani mer, mana merdan so'radik. Endi skladdan olaversak bo'ladi narsalarni. Havo juda isib ketgan, juda juda. Mana sklad. Skladga kiramiz, eshikni yop. Mana blok. Oq bloklar. Va suv kerak bizga. Keyin lopatalar. Hozir almashtirib olsam. Qani, ketdi, do'stlar. Qurishga zo'r joy topish kerak. Oldin qishloqlarga xabar beray. Qishloqlar, bizga mer ruxsat berdi. Men skladdan hozir basseyn quraman. Ura! Endi hammamiz maza qilib cho'milamiz. Ha, to'g'ri. Men ketdim. Qurishni boshlay. Mana shu yer yaxshi joy. Shu yerga bitta tozalash ishlarini olib boramiz. Oddiy anavi ham olish kerak. Chelak. Mana shuncha joy yetsa kerak. Juda katta qurib yubormaymiz. Qanchalik kattalik qilsak bo'ladi? Shunday bo'lsa kerak. Shunday. Shuncha kattalik hamma qishloqlarga ma'qul tushsa kerak. Qani? Ja katta qilib yubormaymiz, chunki hamma o'zi qishloqda uncha ko'p aholi bo'lmasa, shuning uchun kamgina qilib turib qo'ysak ham bo'ladi. Yo bu yerdan o'tkazamiz, yo bu yerdan shunday. Mayli, isib ketmasak bo'ldi. Issiqda qurib, qaqrab o'lib qolmasak bo'ldi. Muhimi shu bizga. Qani, mana shu yerlarni basseyn qurib bo'lganimdan keyin videoni yoqaman. Va nihoyat basseynni qurib bo'ldim. Mana basseynga birdan 10gacha baho berishingiz mumkin. Hozir men qishloqlar bilan merga xabar beray. Salom qishloqlar, o'zi basseyn bitdik. Borib mazza qilib cho'milishingiz mumkin. Rahmat, Rahmat, rahmat. Foul Play, rahmat senga. Bizni har doim o'ylaysan. Ha, har doim sizlar uchun harakat qilaman. Obunachilarga aytib qo'ying, obuna bo'lsin. Shu Foul Playning YouTube kanalini ko'rayotgan hamma odamlarga kanalga obuna bo'ling va videoga like bosib qo'ying. Xayr, sog' bo'ling. Sizlar bilan Foul Play bo'ldi.